Joriy yilning may oyida O'zbekiston Respublikasi prezidenti sog'liqni saqlash sohasini kompleks rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni imzolagandi. Shundan so'ng sog'liqni saqlash vazirligi va moliya vazirligining qo'shma ko'rsatma xati asosida 22 milliard 700 million so'm pul mablag'i oilaviy shifokorlik punktlari, oilaviy poliklinikalarga va ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalarga ajratib berildi. Xo'sh, bu mablag' nima uchun sarf bo'lyapti? Bu haqda Azizaxon Ilyosxonova xabar qiladi. Biz holatni o'rganish uchun Toshkent shahar sog'liqni saqlash bosh boshqarmasi, Uchtepa tumani tibbiyot birlashmasi markaziy ko'p tarmoqli poliklinikasiga bordik. Ma'lum bo'lishicha, bu ajratilgan mablag'lar joylarda taqsimlab berilgan bo'lib, ularni dori-darmonlar, antiseptiklar va tibbiy buyumlar uchun sarflash nazarda tutilgan. Oilaviy poliklinika va ko'p tarmoqli poliklinikalarga 66 turdagi dori vositalari va tibbiyot buyumlari olish uchun 182 million pul mablag' ajratildi. Dori vositalari sotib olindi va tibbiyot birlashmasiga qarashli 6 ta poliklinika va o'zimizni ko'p tarmoqli poliklinikaga ushbu dori vositalari tarqatildi. Ichki kasallik davolashga hamda stomatologik yordam ko'rsatish bo'yicha dori-darmonlar hammasi mavjud. Ko'p tarmoqli poliklinikani ko'zdan kechirarkanmiz, davolash muolajasini ana shu bepul dori vositalari bilan olayotgan fuqarolarni uchratdik. Qozoq-Guzar mahallasida istiqomat qilaman. Nima bezovta qilganda sizni? Yuragim bezovta qiladi. Har yili muolaja olib turaman. Muolajaning bugun nechinchi kuni? Beshinchi kuni bugun. Dori-darmonlar bizga aytishdiki, bepul berilyapti deb. Haqiqatda shundaymi? Shunaqa. Magneziya qilishyapti. Askarbinka qilishyapti o'zligidan. Ajratilgan mablag'dan plomba vositalari ham xarid qilingan bo'lib, stomatolog ularni endi bemorlarga tekinga qo'yib berishi yo'lga qo'yilgan. Aytish joiz, Uchtepa tumani tibbiyot birlashmasi markaziy ko'p tarmoqli poliklinikasi ushbu dorilar va tibbiy buyumlarni sotib olganiga endi 2 kun bo'lgan va hali ko'p aholi bepul dorilar taqdim etilayotganidan xabardor emas. Ularni vaqf qilish uchun esa endi har bir mahallada mahalla raislari bilan hamkorlik qilinadi. Azizaxon Ilyosxonova, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.